Bugun salom do'stlar, bugun Car Parking 209. Bugun yangi legenda, do'stlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Kompressor Rabus. Assalomu alaykum. Qanaysizlar? Yaxshimisizlar? Va 209, do'stlar. Mana bugun Do'stlar, assalomu qanaysizlar? Yaxshimisizlar? Kompressor. Yaxshimisizlar? Mashinalar, do'stlar, qanday? Mana arqa bamperlar almashtirildi. Ha, bamperlar almashtirdi akamniki. Kuchli legenda bo'ldi. Mana, do'stlar, bitta drift ko'rsatdi. Kulgili gaplardan gapiring. Gapirsinchi Behruzim. Mana yana Do'stlar, bugun bo'ldi ana mashina terda orasida yurmanakda mashina. Buni biqin tegdi mashinadagi esa yana odam do'stlar, tushdim. Spoiler qo'ydim. Man ham odam tushdim-man, keyin urush qildik u bilan. Keyin burni milsag'ona etdilar. O'sha yo'ldan chiqib qoldimda. Milsag'ona etdi o'sha. Tamom, u yoq uyga yo'lga chiqmay endi. Man ustonamga qamab qo'ydi haylab ko'k mashina. Kecha, do'stlar, kecha mashinasini avariya qildi Behruz. Yomon qattiq avariya bo'ldi. O'sha aytib berdim. Do'stlar, hay mashinam qanday? Bamperlar, Aka, spoilerlar. Aka, drift yoqmayapsizmi? Drift o'ynab yo'qotasizki, men ko'rdimki. Drift mode mana. Jida. Dumaloq ko'k nima edi? Dumaloq ko'k nima? Ha. Mana. Autku bu. To'rtta bo'laman. O'sha yo'q qo'yamiz-da. Har doim o'sha yo'q yuraman. Har doim. Nega o'shani yo'q qo'yamiz-da? O'sha yaxshi. Aka, Brabus kompressor. Aka, ana tashkilali odamlarni. Ha? Odamlar tashkilali. Odam yo'q-ku, jinni. Qani? Dalva. Ana shunda saf ketekansiz buni. Yaxshi. Ha, bu o'zi Behruz jinni. Na. Na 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 na. Hop, молодец. O. Men aka sizga oddiy suv bilan sizga mineralka olib keldim. Siz shamollagansizki. Mana, do'stlar, qarang. Qo'shib turing mahallangni-chi. Uy bele. Drift to'g'ri. O'zimga yangi muhit topdim. Bilet. Kim, do'stlar, mana drift qila olgan? Ana shunaqa. Qo'shib turing mahallangni-chi. Bu mahallangni. Do'stlar, nima gaplar ha? Assalomu do'stlar. Ana akam chaqaloqqa sut ichadi. Nima rasmani? Kallamdan. Urmasiz. Do'stlar, bu Urmang. Tushundingizmi? Man tug'ib katta qilmayapsiz. Tushundingizmi, aka? Bir katta. Alla. O'zingiz ochiq. O'zimni anasini o'zim ko'rdim. Tushundingmi? Voy bile kallam. Bile. Kallam. Voy Kallasi o'zi urib, o'zi yiqitib. Kallam. O'yla kallam. Ayam chog'aloq sutichalar. Akam ayamda, benim qayda? Ha? Aziz, o'zing faqat o'zing maqtama, menga ber. Faqat o'zing maqtama, tushundingmi, menga ber. Nima? Maqtama, o'zing maqtama, xolos, mana qayda? Qayda? Oy. Oy. Do'sti, behruz gapir. Oy. Gapirmayapti. Urmasangiz gapiraman-da. Urdi. Dadamga aytgan, onamga aytgan, nanamga aytgan, papamga aytganman. Papamga aytgan. Dadamga aytgan. Enamga aytgan, enamga aytgan sizda. Dadamga aytgan. Tushundingizmi? Men yosh bolaman hali. Kichkinaman. Sizdan men kichkinaman. Tushundingizmi? Men 6 ga kirganman. Tushundingizmi? Men 6 ga kirganman. Men sizda kichkinaman. Tushundingizmi? 6 ga kirganman men deyapman. Do'stlar, men 6 ga kirganman. Men buni kichkinaman. Men 10 yoshman. Bu 7 ga kirgan. Men 10 yoshman. 10 ga kirganman. Men 6 ga kirganman. Men kichkinaman. Ana mashinani qaranglar, to'g'ri. A, dugonalari. Enangni ag'na mashina. Bular urolganlar ekan. Bitta odam allatlar yopishtirgan. Ha? Yopishtirgansan, ha? Alla kim ekan? Alla, men ko'rganman-ku, aziz. Yopishtirgan-ku. Sansallama Men gapir. ko'rganman, aka, tushundingizmi? Sansallama gapir. Qo'shizni tering. Qo'shsizni tering. Qo'shiz tering. Tushundingizmi? Yana uyga qaytarib. Ha, Behruz liniyasi ham bu. Mana ishlaydigan fermasi ham bor. Ha, bor, maniki bor. Mana bu yerdan mana bunday o'tib faqat yuk toshi. Ha, Politsiya oldida mana. Yo, kirmasin, mani so'roqsiz kirmasak. Do'stlar. Ha, bitta akam kirsin. Ana suyraman. Aka. Chunki buni anavida begonani kirmasini Aziz Behruz kirsin yozib qo'yganman. Begonani kirmasin deb yozib qo'ygan do'stlar, mana Azizbek Behruz kirsin yozib qo'yganman mana ishxonamga. Chunki ularimizni ishxonasi biza. Chunki anavi sizlarni ishga kirgizmaymiz, akam ishga kirgizganman. Lekin akam ish qilmaydi. 1-2 safarda keladi. Obeddan keyinroq keladi. Mana qanday? Obeddan keyinroq keladi. Akam mana shunaqa obeddan keyinroq keladi. Necha aytirib. Ha, aka? Obeddan keyinroq kelish. Obeddan keyin. Ana Behruz stolga chiqib ketishini qaranglar, aka. Dedim-ki o'zing deding-ku, tushib o'tir normal. Nonushtaga chiqaman. Do'stlar, Do'stlar, karpalish. Gapish. Onang nomi haqida. Karpalish haqida bo'yna gapirdim, ha? Do'stlar, ishxonamga tez kelibdi-da bilan. Ish yaxshi, mana chappa ketibdi. Bu yoqdan Brabus keladi. motorda bu mana. Mana shu man Chidolmayman men. Ana shu man ustaxonamni bilasizlarmi? Akam o'g'rilsa kiribdilar-da. Voh, bu ham yaxshi yomon nima yeri. Kimni? Do'stlar, mashina qoldi. Mashinam не такой, yurishim такой. Va Behruzga berdim ro'yni qancha haydasinchi bu ham. Drift. Qara, urasan hozir. Behruzni haydashmadi, do'stlar. Ay, hozir haydaman. Uy, uy, zal bo'ldi, do'stlar. Ana shuna ustaxonam, do'stlar. Ana ular. Ha, sekinroq hayda bu. O'zim shunaqa haydaganda. Do'stlar, yana kelsanglar, bizani uyga kelsanglar, no, ana nomislarga chiqib yuraman, tushundingizlar? Chiqib bilaman man. Osonglar. Qaraylik. Akam ham chiqib biladilar. Oson. Endi manga bersin. Taji подарок, taji подарок. Совсем 500. Taji подарок. Hozir ana shu yerda tushaman. Bo'pti, do'stlar, xayr. Bo'pti, xayr, do'stlar. Mayli.